harom faqat yo qumor o'ynash yo o'g'irlik qilishmasda. Xotinimizni kamsitishimiz harom amal, urushimiz harom amal, xotinimizga qaramasligimiz harom amal. O shuna bo'lib qoldi, bitta musulmon moyka otsa o'rtog'i o'shanga kirmaydi, boshqaga boradi. Agar kirgan yonadi-dechi. Nabarot kirish kerak, paddirishga qilish kerak. Oshxona otsa nabarot kirib o'shda abid qilish kerak. Unga kuyib yonmasdan. O'ziga qarasin, cho'milsin, chini yusin, nos chekmasin. Nos sigara chekkan odamni og'zidan juda yomon hid keladi. O'sha og'iz bilan oldiga borsa yoqarmi o'sha xotinga? Nima bu? Kanalizatsiyami bu deydi bu. To'g'ri gapda. Og'izga ko'p kun ovqat tiqib bo'lmaydi. Uni yonlarini ishirib tiqadiganlar bor-ku. Bitta pirislaganda shu yarimchini ochib pirislab qo'yadi qo'liga. Unaqa ovqatlarni bo'lmaydi. Chunki musulmon och ko'z bo'lmaydi. Bugun endi rivojlangan paytda ayollarimiz jomda kir yuvib o'tirishi bu pazor erkak kishi uchun. Hozirgi kunlarda pazor. Men shuni deb bilaman. Texniki roza pikiga chiqdi. Shuna paytda xotinlarimiz jomda kir yuvamiz. Polni ochib cho'miladim faqirda suv ustida. Oshxonada gazni isitib bitta idishga suvni quyib keyin idish yuvadi. Men Ariston degan narsa chiqqan. 1000 dollar berishsiz, hozir umraga borib kelyapsiz 14 kunga. Borib kelaveradi, mashina degan borib kelyapti. Zinokor ham, alkash ham, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi, endi men ustida ko'rgan joyim yo'q-ku, shu buzuq ayol ham borib kelyapti. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hammamizga Allohning rahmati, barakoti bo'lsin. Bugungi tongimiz, bugungi kunimiz dunyo va oxirat ishlarimizga foydali kunlardan biri bo'lsin. Xonadon ihson egalarini, ihson aqiqalarini Alloh taolo Robbimiz ulug' dargohiga qabul qilsin ilohim. Va sababchi bo'lib turgan go'dak bolamiz o'nib o'sib yaxshi farzand bo'lsin kelajakda. Ota-onasiga rahmat olib beradigan farzand bo'lib ulg'aysinlar ilohim. Amallarni bandalar bajaraveradi. Bu joyda asosiy narsa shu amallarimizni, yaxshi ishlarimizni Allohning qabul qilishida. Shuning uchun bir yaxshi ishni qilishdan avval qandoq bajarsam Xudo qabul qiladi degan fikr bo'lish kerak. Ya'ni bizda kesa kemasa 15 qivoribsan u deydi. Bu degani bo'ldi, umraga bordim, namoz o'qidim, ihson qildim. Hajga bordim, zikr qildim deb o'zi bilan bo'lmaydi-da. Alloh yaxshi zot yaxshini qabul qiladi. Buni oddiy misol, novvoy siz aytgandagi non yopib bermasa, uni olmaysiz-da. To'yingizga zakaz qilsangiz, gramini ozaytirib qo'ysa, kuydirib qo'ysa, chala pissa, kunjutini yaxshi sepmasa, siz aytgandaqa bo'lmaganligi uchun uni olmaysiz uni. Usta ham shu, eshiram zakaz qilsak, biz aytgandaqa bo'lmasa, biz oq akfa aytdik, u jigarrang akfa qilib kelsa, yo'q deymiz, qabul qilmaymiz. Shuni singari endi amallar ham Alloh aytgandek bo'lmasa, uni qabul qilmaydi Alloh. Chunki amalni bajarayotganda bir hayajon bo'lish kerak. Allohga yoqadigan qilib qilish kerak. Odamlarga yoqadigan qilib emas. Odamlar nimadir kin deb emas, odamlar zo'r qilsangiz ham gapiraveradi, qilmasangiz ham gapiraveradi. O'shalar siz va men. O'sha odamlarning bittasi siz, bittasi men. Zo'r qilib dasturxon solib ihson qilsangiz ham qilatda bu deydi. Keyin odamlardan ajrami el qatori qilib qilaydi. Sizga bu jimot bu pishiq bu deydi. Shuncha puli turib deydi. O'tta chaqildi deydi. Hammasini gapiraveradi. Gapiraversin. Shuning uchun biz buyuk Allohimizga yoqadigan qilib ish qilish kerak. Alloh yaxshi zot yaxshini yaxshi ko'radi Alloh. Chiroylik zot chiroylikni yaxshi ko'radi. Shuning uchun dinimiz Islom bizga yashash tarzimizni go'zal bo'lishini o'rgatadi. Gaplashishni o'rgatadi, kiyinishni o'rgatadi. Bir inson bilan muloqot qilish, ko'rishni o'rgatadi, yurish, turish, ko'cha odobi.
uxlash, uy qurish, uyni tozalash. Bu din faqat bizga namoz o'qishni o'rgatadi xolos, bas din. Din faqat namozni o'rgatmaydi, din hamma temani o'rgatadi. Cho'milmoqchi bo'lsak, uni o'rgatadi. Uylanmoqchi bo'lsak, erlikni o'rgatadi. Bir ayol erga tegayotgan bo'lsa, unga xotinlikni o'rgatadi. Farzand bersa, endi farzand tarbiyasigacha o'rgatadi. Farzand tarbiyasi deganda nima desa, mana bugun insonga hayotda nima kerak? Ha, tufli kiyadi. Tufli kiyishni o'rgatiladi. Birinchi o'ng oyog'ingni kiyasan, keyin chap oyog'ingni kiyasan. Oyoq kiyiming toza bo'lsin, akkuratni bo'lsin. Oyog'ingdan hid kelmasin. Kasal bo'lsa lichenie qil. Bugun kiygan paypog'ingni ertaga kiyma. Hid keladi. Shim kiyyaptimi? Ha, shu o'ng oyog'ingdan kiy birinchi. Yiqilib tushmaydigan bo'lib o'tirib kiy. Shiming dazmoli to'tta bo'lmasin, bitta bo'lsin. Dazmol shimlar ham chiqdi hozir. Cho'tki bo'lsin. Kir bo'lmasin, hidli bo'lmasin, xunik bo'lmasin. Tupuryaptimi o'rgatadi. Din o'rgatadi shu. Tupurgin odamlarga ko'rinmasin, tupurgin deydi. Bolaga o'rgatish kerak buni. Din chunki tarbiyada, din faqat doppi soqol emasda. Faqat salla kiyib yurish, yo doppi kiyib yurish, yo soqol qo'yib olib bo'ldi, desa, soqol qo'yib, chashni oldirib, doppi kiyib namoz o'qib qo'ysa bo'ldi degani emasda u, yaxshi odam degani emas u. Namoz o'qishda o'zi bilan odam yaxshi odam bo'lib qolmaydi. Yo umraga borib kelishda o'zi bilan yaxshi odam bo'lib qolmaydi. Yo bir ayol hijob kiyishda o'zi bilan yaxshi ayol bo'lib qolmaydi u. Yaxshi inson bo'lish uchun Alloh dinida nimaniki buyurgan bo'lsa, shuni qilish kerak. Alloh dinida nimadan qaytargan bo'lsa, nimani zapret qilgan bo'lsa, shuni qilmaslik kerak. Keyin shu odamni yaxshi odam desa bo'ladi. Masalan, bir odam namoz o'qiydi, lekin g'ibat qiladi. U odam yaxshi odam emas. Bir odam umraga borib kelgan, kelib yolg'on gapirib savdo qiladi, al deydi. Yolg'on gapiradi. U ham yaxshi odam emas. Lekin bir odam yolg'on gapirmaydi, namoz o'qimaydi. U ham yaxshi odam emas. Nimaga? Chunki namoz o'qish buyruq bo'lsa, yolg'on gapirmaslik bu qaytariq. Namoz qil, yolg'on qilma degan ishga kiradi. Bu degani bir inson yaxshi inson bo'lish uchun jasadida Alloh qilma degan ishlar bo'lmaslik kerak. Bir inson yaxshi inson bo'lish uchun jasadida Alloh qil degan ishlar hamma bajarilishi kerak. Masalan, nima desa, Alloh hatto musulmon insonni birovga nisbatan qalbida yomonlikni o'ylashni ham qaytaradi din. U amalda bajarishni qo'ying, masalan, o'g'irlik, uni ustidan kulish, g'ibat qilish, tuhmat qilish, qonini to'kish. Shunga o'xshagan ishlarni uni qo'yib turing bir chekkaga, hatto bir-birimizga qalbimizda yomon niyat qilib bo'lmaydi. Din shunaqangi go'zal din, zo'r din, yaxshi din. Qarang, hozir siz shu yerda o'tirgan odam menga yomon niyat qilishga haqqingiz yo'q, yoki men sizga nisbatan yomon niyat qilishga haqqim yo'q. Din shunisi bilan go'zal. Din deganda bugun biz marosimni tushunib qoldik-da. Din yo'q, din marosimdan iborat emas. Bu marosim xollasiz qiladigan, xollasiz qilmaydigan ish bu ish. Bu ihson deganda bugun biz ana odamlarni chaqirib yedirishni tushunib qoldik-da. Yo, din faqat undan iborat emas. Din tarbiya. Dindan avval mana din shakllanganiga 14 yarim asr bo'lgan bo'lsa, 14 yarim asrdan avval odamlar buzilib ketgan. Odob, axloq, estetika, etika, kultura, ya'ni bu degani madaniyat, farosat yo'q bo'lib ketgan. Farosat yo'q edi islomdan oldin odamlarda. Beparosat bo'lgan. Uyat degan narsa bo'lmagan, vijdon bo'lmagan. Adolat, to'g'rilik, halollik, tozalik buna narsa, buna tushuncha odamlardan yo'q bo'lib ketib qolgan. Ana endi Alloh shuni bandalarga o'rgatish uchun dinni berdi. Din bizga farosatni o'rgatadi, tozalikni o'rgatadi, muomalani o'rgatadi, savdoni o'rgatadi. Siz uy qurmoqchimisiz, hojatxona qurgin, hididan qo'shning ozor topmasin deydi.
Din şu. Eğer mal baksız, koşunuz azar tapsa mal bakışa hakkınız yok. Bakmazsınız gerek. Su koysuz, koşunuzu yüz zekilep kesse su koymayın yüzüye. Yalmasam turbada alıp otup gittin. Plasmasa turbada alıp otsuz, koşunuzu zekilemeydi. Hullaz, bir arta işimizde başka bir insanın azar vermezliğinde din öğretirdi. Peygamberimiz aleyhisselam aşılarım eşse yakışı buladı, faydası var. Uçağıdı bu değiller. Ayet böylerdi. Peygamberimizin gepleri var. Bunu Arapları da hadis deydi. Hadis deyende peygamberdi gepleri. Peygamberimiz etediler ki Müslüman, şunda bir adam da Müslüman deydi ki onu kuludan ve teleden başkalar azar tapmazdı gerek değil. Bu dünyanın Müslümanı bir arada işiden başka şahslar azar tapmazdı gerek. Yani uykuruyor, köçeni tar ettirmeyin. O köçeleyin demeye tar bilmeyim ben. Yani belki kadastırda şunu acilatılgen dur. Yok koşu agen dursunlar. Ben bilmeyim ben onu. Eğer kadastır hakikaten şuna 6 metre ya 5 metre acilatken olsa hop hop. Lekin o'zi 13 metr, 12 metr ajratgan bo'lsa, sizlar toraytirib olgan bo'lsangiz, kim qo'shgan bo'lsa, to o'sha devor necha yuz yil tursa, o'sha odamga harom amal yoziladi. Masalan, bundan 50 yil oldin devorni urgan opa-dadamiz o'lib ketgan bo'lsa ham, shu devor 300 yil tursa, 300 yil gunohi o'sha odamga boradi. Bu oddiy narsa emas bu. Chunki odam o'lgandan keyin bo'ldi degani emas bu. Şuna ameller var ki, ölgenden ki adam ki doliyası savabı barıp duradı. Ölgenden ki günah ham barıp duradı. Bir adamlarda içi de yamanlikke sebep bolu ölüp gitken bosa, o iş bolu yürgen bosa, boldu günahı barıp duru uğradı. Mesela şu bittes. Köçeni tara ettirip, koş vagen bosa, o şu apada damız mı, ya biz görmeyen apada damız mı, yeni apada damız mı bilmesi yem. Lekin o'sha odam shuni toraytirgan bo'lsa gunohi bor o'radi. Yo bir odam mahalla doim foydalanadigan bitta aroqni ko'mib olgan bo'lsa, tamam, o'shanga gunohi bor o'radi. Gunoh faqat nasha chekish, aroq ichmasda. Mahallani toraytirish harom amal. Mahallani rishotga qilib eshik tayini toraytirib to'sib olish harom amal. Yoki mahallani toraytirib terak yo bir narsa ekish harom amal. Birovni üstüden külüş harom amal. Yanımızda yo adamdı yomonlab gapirish harom amal. Birovni üstüden külüp ermay qilish harom amal. Harom faqat yo qumar o'ynash yo o'g'irlik qilish emasda. Xotinimizni kamsitishimiz harom amal, urushimiz harom amal. Xotinimizga qaramasligimiz harom amal. Çünkü din tepada aytdim ki bizga yashashni o'rgatadi. Ko'chada ketyapsanmi? Hadis bor rasulda. Ko'chada ketyapsanmi? Ko'chani iflos qilma deganlar. Erkaklar ayollarga qaramasin, ayollar erkaklarga qaramasin deganlar. Tez yürüp odamlarga azor berma deganlar. Timbori hozir mashina tez yursak changishi mumkin. Xudo xohlasin birovga tegib ketishi mumkin. Yo nimadir, nimadir. Qarinda din bizim de o'ylab qara Rasulullohni o'zi hayotlarini o'rgansiz bizga odobni o'rgatadi. Mana mavludlar o'qiladi-ku. Mavludda payg'ambarimiz alayhissalomni qanday insonlik, qanday inson bo'lganliklari haqida informatsiya beriladi. Mavlud bu xirgoy qilib o'qib qo'yadigan narsa emas bu. Hozir mavlud o'qidi bo'ldi, arabcha o'qidi ketdi. Hech kim bunga amal qilmasa bir tillik foydasi yo'q, naborot zarari bor. Amal qilish kerak. Qur'on o'qildi, amal qilinmasa u minus u. Amal qilish kerak. Tasavvur qiling, doktor sizga retsept yozib berdi, o'qidingiz, lecheniyani olmadingiz, nima foydasi bor uning? Ha, Qur'on Xudoning nasihati, u ham parxis. Aroq ichma, nasha chekma, zino qilma, o'g'irlik qilma, o'zingni o'ldirma, birovni o'ldirma. Xo'p, savdoda yolg'on gapirma, mana shu Qur'on degan narsalardan tepmanman. Ha, shularni yo o'yiz yo men o'qisam yo kimdir o'qisa, bunga amal qilmasak. Bu Qur'on bizni qiyomatda do'zaxga olib kirib ketadi.
Bunga navbat amal qilish kerak. Xudo Qur'onda namoz o'qi degan, o'qish kerak. U biz o'ylamaylik, Xudo buyurgan ishlarni qilmay yurgan odam yoki Xudo qilma degan ishlarni qilib yurgan odam bu masala shunday qolib ketadi, razbor qilinmasdan deb o'ylamaylik. Xudo shundan razbor qilib oladiki. O'g'irlik qilma deganmi? Ha, o'g'irlik qilayotganlar tamom o'zi, tamom. Agar tashab tavbasini qilmaydigan bo'lsa qiyomatda qiyomat nimaga bo'ladi deb o'ylaysiz? Mana hozir haqiqa nimaga bo'lyapti deb o'ylaysiz? Biz bular zavtrak qilib ketsin, nonushta qilib ketsin deb o'qigan. Yo'q, bular bolami duo qilsin deb qildi. Shuncha sarf xarajat. 2000 dollarga yaqin pul ketadi bitta kichikroq haqiqaga. Ha, 2000 dollar o'ziga kerak emas. Bo'lib ham bular kulol hunarmand degan 2000 dollar topish uchun bilasizmi, u xun. Bitta tovoqni o'zidan necha mingta olib sotish kerak. Degan shuncha narsa, mana hammamiz quruq keldik, o'tiribmiz. Banket, dasturxon zo'r, dasturxonchilar xizmatda, povarlar xizmatda. Hamma yo'q, mana zo'r o'tiribdi. Nimaga deb o'ylaysiz, shu 2000-3000 dollarni nimaga tikdi deb o'ylaysiz? Nimaga sarfladi shu bolalar hozir shu 2000-3000 dollar pulini qo'y so'yib, ihson qilib, dasturxonni chiroyli solib, kamida bir hafta ayollar xotirjam bo'lmaydi. Uyda, mana uyda haqiqa bo'lsa, yo marosim bo'lsa, tozala, uni qil, buni qil, erkaklar xarajat qilib keladi, xolos. Ayollar qiladi asosiy hamma yo'q. Nimaga? Sizni duoingiz uchun, u mana yo domlani yo hojagani duosi uchun bas. Iminna sizni duoingiz uchun, o'shda o'tirgan bolalar, yigitlar. Qiling, siz ham odamsiz, siz ham bandasiz. Kelib qo'lni ko'tarib, betingizga surkab qo'yishni duoda o'ylamang uni. U refleks, u odat u. Agar sunnat deb qilsangiz, payg'ambarimiz duoda qo'l ko'targanlar. Bizlar refleks bo'lib qolgan, dastxonga o'tirib, mana qilib qo'yadi. Hech nima demaydi. Hayoli hammomda. U duo patalondan tepaga ham chiqmaydi u duo. U obshim ijobat bo'lmaydi. Duo bu ibodat. Kimga qilasiz duoni? Allohga qilasiz. Bu duo Allohga bo'lgan murojaat bu. Allohga bo'lgan nola bu. Endi Allohga gapirayotganda odam seskanish kerak, g'odayib, kibr bilan duo qilinmaydi. Yo qo'lda sigaret, yo hayol bozorda nima qilib deb qilib qo'ymaydi. U duoingizni pishirmang uni duoni. Qo'pol qilayotganda. Duoda addushi qilinadi, yurakdan qilinadi. Shunga kelib nima bir og'iz duoni bilmaysizmi? Qalta Xudoga bog'laning. Sekundda bog'lan. Bu degani Xudoni esladingiz degani bo'ldi, Xudoga bog'landingiz degani. Qo'lingizni ko'tarib, haqiqa bo'lsa, shu bola zo'r bola bo'lsa, Alloh akbar, bo'l tamom. U duo uchun 75 ta mozorni sanash shart emas. Bu maraka mozordiki, vobshim sanamanglar. Bu shu bir mashdi sizning g'azabim keladi, mash baraka mozorlaring. Vobshim qadamingizni qilmanglar shu joyga. G'irt rasvoxona bo'l, men kirdim bir marta. Qo'rg'och quyib yotibdi, bitta daraxt la'nat aytsa kerak odamlarga, mana yaltirab ketibdi bechora. U nima qilgan, yalashgan bilmayman nima qilgan uni. Bittasi pulchiga o'tiribdi. Nima u? Pul beraman, samolyot desa beraman pulni. Maktabda siz zo'r samolyot yasardingiz varaqni. U baraka pulmish. U qo'rg'och nima u? Akkumulyatordan chiqqan, xarab qilib o'tiribdi, qo'pol qilayotgan. Vobshim kirg'izmanglar mana shu joyga. Kirgan odam gunohkor bo'ladi. Mana shu ishni qilayotganlar qani? Mana ro'paramga chiqsin, qani nima qilarlar ekan? Qo'ldan nima ish kelar ekan? Uchrab libo joyga uchrasin. Bittasi gapirsa mana mana qildi. Qani ko'raylik, ich qo'ldan nima kelar ekan? Kim turibdi ekan orqasida? Biz buni gapirishimiz kerakda. Biz buni gapirishimiz kerak. Mozor nima degani desa, o'sha oxiratni, o'limni eslash uchun kirib, bir oyda bir, ikki haftada bir, uch oyda bir kirib o'tirib, bir odam masalan namozga susayib qolgan bo'lsa, gunohlarni qiladigan bo'lib qolgan bo'lsa, kirib o'linglar, yotgan o'linglarni ko'rib, qabrni ko'rib bir ibrat olish uchun kiradigan joy. U ha deb kirib bo'lmaydi u mozorga. U biznes qiladigan joy emas u joy. Yo kirib tovuq so'yadigan, bir yo chalpay qiladigan joy emas. Mozorga kirib tovuq so'yib bo'lmaydi. Nima ovozi kirganda men bitta joydan kirdim, o'ng qo'lda turibdi o'sha daraxt. Nima u daraxt? Qirqib yoqib yuborish kerak uni. Nima qilib beradi u? Bu vahobiylik gap emas bu.
Endi shuncha musulmon mana hozir kakra sezon keldi. To'lib ketadi xotinlar. To'lib ketadi. Hayron qolasin. Shularni uydagi erlar mana shunday joylarda masala eshityapti, jumada eshityapti. Ey, qay ketyapsan baraka bozorga? Nimaga? Nima qilasan? Yo palon bozorga. Hop, nima qilasan dedi. Sumkasida o'sha pul yursaymish, baraka o'lamish. Baraka halollikda bo'ladi. To'g'rilikda bo'ladi baraka. Mozorda bo'lmaydi. İlacı bo'lsa shu joyini qirqib, o'sha rishtonni kanalga tarqatib yuboringlar. Eshitsin shuni. Bag'oz deb aytdinglar, bo'lsa bizda ham keladi o'zi. Endi aytaman-da. Xullas duoda addu shu qilish kerak ekanlar. Yurakdan, ey Xudo, shu do'stim, oshnam, yo'q, qadrdon, shu ihsonini qabul qil. Farzandan rohatini ko'rsin. Mana ishiga barakot ber. Ishi hozir abiyomi kichikroq bo'lsa, kattaroq abiyom bergin, barakotli bo'lsin deb. Bir-birimiz duo qilish kerak. Bir-birimizga hasad qilib, tuzukroq mashina olsa yonib, kuyib, kechalari uxlolmasdan musulmonmi na bo'lmaydi. Musulmon birovda yutuqni ko'rsa havas qiladi, minus ishni ko'rsa duo qiladi. Hozir qarzga kirib qolibsa battar olsin demaydi, duo qilish kerak bildirmasdan. Sharoitingiz bo'lsa poddershka qilish kerak. Prinsipga ashini tovarni olmayman demasdan O shuna bo'lib qoldi, bitta musulmon moyka otsa, o'rtog'i o'shanga kirmaydi, boshqaqa boradi. Agar kirgan yonadi-da-chi. Endi nabarot kirish kerak, poddershka qilish kerak. Oshxona otsa, nabarot kirib o'shda abid qilish kerak. Unga kuyib yonmasdan. Din shunisi bilan go'zal-da. Din faqat bizga jaynamozni ustida o'tirishni o'rgatmagan. Bola tarbiyasini o'rgatgan, ali tepada aytgandek, xotin eriga xomraymasin. Eriga baqirmasin, eriga xiyonat qilmasin, erini xizmatini qilsin, erini aldamasin. Eri ko'chadan kirib kelganda zo'r kutib olsin, ko'chaga chiqib ketayotganda zo'r kuzatib qo'ysin. Eri chiqib ketganda orqasidan duo qilib qolsin, qarg'ab qolmasdan. Endi erchi, eram xotin yaxshi ko'radigan shaxs bo'lsin, o'ziga qarasin, figurasiga qarasin, pishillab 175 kilo bo'lib yurmasdan qorin kindiga tushib olmasdan sal o'ziga qarab biz ayolimizdan nimani yaxshi ko'rsak, ayol ham bizdan uni yaxshi ko'radi. Hidlanib bir ali somovarda o'tirib, chaka o'tiravergan odamdan chalayongan o'tinni yeydi kela. O'ziga qarasin, cho'milsin, chini yusin, nos chekmasin. Nos sigara chekkan odamning og'zidan juda yomon hid keladi. O'sha og'iz bilan oldiga borsa yoqami o'sha xotinga? Nima bu kanalizatsiyami bu deydi bu. To'g'ri gapda. Payg'ambarimiz alayhissalom bir kunda 2-3-5 marotabalab tishlarini yuvganlar Rasululloh alayhissalom. Qo'l yuvmay ovqat yemaganlar payg'ambarimiz alayhissalom. Qo'l yuvish sunnat. Bolalarga buni o'rgatish kerak. Tirnoq o'sishiga, o'sha kusachkaga kiradigan bo'lishiga olish sunnat bo'ladi. Ovqatlanayotganda, choy ichayotganda mana mo'yli ovqatga tegmaslik kerak. To'kib yemaslik kerak. Og'izga ko'p kun ovqat tiqib bo'lmaydi. Uni yonlarini ishirib tiqadiganlar bor-ku. Bitta pirslaganda shu yarimchini ochib pirslab qo'yadi qo'liga. Buna xil ovqatlarni bo'lmaydi. Chunki musulmon ochko'z bo'lmaydi. Musulmon madaniyatsiz bo'lmaydi. Yegan idishini tozalab qo'yish kerak. Iloji boricha. Pokiza bo'ladi-da musulmon. Din nima? Din tozalik. Din tozalikni ustiga qurilgan degan hadis bor. Uyi toza bo'ladi, spalnisi toza bo'ladi. Endi u haligi sir davrlar o'tdi, rivojlanmagan paytlar. 33 yildan o'tdi ushbu mustaqil bo'lganimizga. Qachongacha musulmon hojatxonaga kirib o'zini axlatini ko'rib o'tiradi? Bo'ldi, u shunday unitas chashagelli qilib hojatxonalarni qilish kerak. Musulmonlarda uyda hammom yo'q. Polni ochib cho'milayotibdi hozir. Hammom qurish kerak. Bugun endi rivojlangan paytda ayollarimiz jomda kir yuvib o'tirishi bu pazor erkak kishi uchun. Hozirgi kunlarda pazor. Men shuni deb bilaman. Ishlatmasin zo'r telefon, kiyinmasin zo'r, minmasin mashina, lekin uyda onasiga, xotiniga, singlisiga, opasiga sharoit qilib qo'ysin. Oshxonani o'nab qo'ysin. Hammom hojatda o'nab qo'ysin. Sharoitni qilib bersin. Hozir o'ylang, 21 asr uchun tugab 22 asrga o'tyapti. Eng rivojlangan zamonda yashayapsiz hozir.
texniki rosa pikiga chiqdi. Shuna paytda xotinlarimiz jomda kiriyvam. Poldoch cho'miladim faqirda suvsiz. Oshxonada gazni isitib, bitta idishga suvni quyib, keyin idishiyadi. Ma Ariston degan narsa chiqqan. Bu sharoitni qilib bermasak, xo'p, biz nimamiz musulmon? Jodi soqol musulmon qilib qo'yamiz. U popda ham, xristianda ham, bu xudo yo'q deydiganda ham bor bu soqol. Bag'iga olsangiz. Do'ppi yahudiyda ham bor. 1000 dollar bersiz, hozir umraga borib kelyapsiz 14 kunga. Borib kelaveradi, mashinaga ham borib kelyapti. Zinokor ham, alkasham, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi endi men ustida ko'rgan joyim yo'q, shu buzuq ayol ham borib kelyapti. Borib kelib o'nalgan bo'lsa ham mayli edi. Endi bu aka buzuq ayol borib bo'lmaydigan joy yo'q. O'sha alkash borib kelib alkashligini tashlagan bo'lsa ekan, xo'p, xo'p, quchoqlab ko'rishaman men o'sha odam bilan. Bitta mashinni borib kelib o'nalib mashinniligini tashab halol kasb qilayotgan bo'lsa, u meni do'stim, do'stim deyman men o'sha odamni. Lekin borib kelib ham o'nalmasa, endi u atti ham bulg'ab rasvosini chiqarib musulmon tilda yo gapda yo og'izda musulmon bo'lmasi kerakda. Amalda musulmon bo'lish kerak. Bu nima degani? Amal bu ish, gaplashyapsizmi? Musulmon bo'lib gaplashing. Birovni dilini og'ritadigan gap gapirmaydi musulmon. G'ibat qilmaydi musulmon, tuhmat qilmaydi musulmon, yolg'on gapirmaydi musulmon, aldamaydi musulmon. So'kinmaydi musulmon. Shu og'ziz musulmonda og'zimi degan savolni beraman. Misol sizlar bilan ko'z tanish bo'lishim mumkin, siz bilan gaplashgan joyim yo'q. Lekin shu yerda o'tirganlar juda yaxshi bilasiz o'zingiz og'ziz nimaligini. Men ham juda yaxshi bilaman og'zim nimaligini. Musulmon og'ziga harom narsa solmaydi. Nos solmaydi, sigaret tortmaydi. Aroq, vino, kanyak degan degani psixotrop tabletkalar, chilim, kalyan. Og'zini toza tutadi. Nimaga? Shu og'zingiz Alloh deydi. Shu og'zingiz bismillah deydi. Hech bo'lmasa yer qimmillaganda la ilaha illalloh deysiz-ku, to'g'rimi? Hech bo'lmaganda. O'shaning uchun Alloh chiqadigan yo'lni toza tutish kerak. Mana mehmon keladi, shu uyni tozalashgan-ku, to'g'rimi? Ag'ini qilib, bu yog'ini qildim. Qancha tozalashgan? Ha, og'zimizda Alloh chiqadigan mana og'iz toza turish kerak. Ha, bugun inaynisi ham, buvisi ham, hammasi ham shu og'zidan chiqadi. Yana zikr qilib o'tiraveradi, subhanalloh. Qana og'iz bu og'iz? Shakar op og'iz bu og'iz. Qur'on ham o'qiveradi. So'kinaveradi ham, g'ibat ham qilaveradi, la ilaha illalloh ham deyaveradi. Nima bu, nima deb tushunish mumkin? Ha, qo'l, qo'l, masalan, qo'lingiz musulmon qo'lmi? Qo'l aroq ochmasligi kerak, kitob ochish kerak. Begona ayolni badanini ushlamaslik kerak. Ota-onani oyog'ini uqalash kerak bu qo'l. Bu qo'l nashani urug'ini tergan yo karta chilagani berilmagan bu qo'l. Mehnat qilsin, halol ish qilsin, yetimni boshini silasin. Birov bilan ko'rishganda bunday kibrlanmasdan ushab, qo'lni uchini bermasdan chiroyli ko'rsin deb bergan. Bu qo'l bilan odam o'ldirish mumkin, bu qo'l bilan odamni qutqarib qolish mumkin. Hali aytgandek kitob ochish mumkin, aroq ochish mumkin. Bo'lishi mumkin. Kimdir nashani urug'ini teriyapti. Yaxshi terib olmasa chekkaga endi poqqillab otadi. Kimdir qumor o'ynayapti, shu qo'l bilan chakapor otib. Oldin oshiqda o'ynashardi bilsalaring, kartada. Hozir endi u ham modniy bo'lib ketdi qumor ham, internetda bo'lib ketdi. Nima demoqchiman? Demoqchi bo'lgan gapim, mana hayotda Xudoy taolo tomonidan berilgan narsalarni faqat yaxshilikka ishlatish kerak. Ko'zimizni Alloh qo'shnini, keliniga, xotiniga, qiziga go'laygani bermaganda, mana hozir kul olgan ham ko'z kerak. O'sha kul ol pishirib bergan idishlarga batta mana ko'proq ayollar chizadi, ko'z kerak, ko'r chizalmaydi uni. Qo'l yo'q chizalmaydi uni. Keyin kul ollar hamda o'sha ayollarga yaxshi pul beringlar. Vobshe xizmatlari arzon ekan. Mana o'shda bitta do'stimizni sexiga olib kirishdi. Juda arzon, mana shu o'tirib o'zim ko'rib turmasi qilib ketdim to'g'risi. Diqqat bo'lib ketdim, qitsish ekanini ko'rib turib.
İşte nar soradım, cüde arzanda o işmez bu. Yaş fayda kılıyorsun, pülde beni o şey olan bayısın. Üyüge köp pül alıp görürsün. Şimdi ilacı yolu giden, ha, desem maçın arsanı 2000'le çizeriz. İşi yolu giden ilacı yok çizişi mümkün, işinizde barakat bu miydi? Zor iş kılıyorsun, siz şundan bir günde 300'ü satalasa, ha satalama. 17 bin kalada bir donasa, kalada 17 bin, yani şu 12 bin kalsın. 12 bin kalsın. O şey ayağlarım üyüde göşünü de ölçü yap kesmesin. Dedel ters kesin ukat kısın o şeyim. Yağını yem, ayağı ayağı kıymasın. Yağlı o şeysin o şeyim. Berin iç çizgi. İşçisini zor razı kımengen adam avara bu miyim? Köpül toparsız, lakin barakat bu miyim? Fakat yani külallar bez, libo iş kıldıran adamla. Ha dese, aile 2 milyon. İş yok bali beçare. Yok işlemiyemem dese, yine kuruk kaladından. 2 milyon o yüzden oyunu. 2 milyon ne demek yeterli yani bir ayı. O şey balanı mesela 3'te balası hatını var. Ozu bilen 5 kişi boladı. 2 milyon aile. Hatın işletse ballar gödek. 5 kişi 2 milyon ne mi bolar? Şu savallı o yüzden benim. O yüzden adamdı, işçilerdi, şagirdlerdi işletedi yani. Adamda vicdan buluş gerek. Din bizge şunu or getirdi. Müslüman vicdanlı gibi boladı. Ar namuslu gibi boladı. Lebzlik boladı. Bunu ağzından çıkan gelip cevap verdi Müslüman adam. Vadasını bacarıp koyadı bu erkek kişi. Bugün gapiradı, kaytadı. Gapiga cevap vermeydi. Pul ber qarzga deydi. Bir oydan keyin beraman deydi. 7 yil ko'zi ichiga qarab turib yolg'on gapiryapti. Aldayapti. Libo bozorga kiring. Kim aldamaskin? Aldab yotibdi, yolg'on gapiryapti. Masalan, mana uni 7 mingdan bering menga desa, o'zi 7 ming tushmagan menga deydi. O'zi 4,5 mingdan olgan o'shani. Ben 7 bin çümeyen der. Yalgan ki bu. Nersen hiç ki okula yaptı. Misal. Din bizge şu derselerde uğur getir. Şu derselerde indi Angliyeli hop sır payette yaşayanlar hop bizge okutmadı. Dini kitap yok idi. Buna mikrofon üşen bro maruza kılalmayan. Yaşlar ki bilmeyesler bunu o 40-45'ten tepesal Angliyeli bunu. Biz yaşlıkimizde bunu maruza işitmeyen biz. Bro oturup arak haram, neşe haram, uruşmayın, Allah'ını tanıyın, doğru yürüyün diyen sözü biz eşitmeyin biz. Ne radyoda, ne televizyon, ne töyde, ne cenazede. Hatta kitabım yok o da dini kitap. Şimdi hop, şimdi ne bahane kılalımız? İnternete girsiniz maruza. Televizyonda hem siz maruzalar bol yapıp yakıda. Kitap, tolu yatıp kitap. Ben ağzı maruzanı yaktırmaya diyen adamım içliğinde bu sen. Mecbur işte oturup hazır. Yüreği sıkılıp. Bana şuna en yani ortağını ki kegen ilacı yok. Harasa maruza. Mecbur işte oturup diyor ben o şeyim. Şimdi ne bahane var bizde? Onun anışımız için. Ekeler unutmayalım. Mesela bize büyürgen işimizi kımagen hatınımız söküş işledi. Bolamız kereyüsü kalta yedi, doğru mu? Unutmayalar ekeler, unutmayalik ekeler. Allah kıl diyen işlerde kime yürgenler, Allah nakazat kıladı. Yaman cezalıydı. Bu şunda kameydi, cümege bar diyen mi? Barin. Namaz oku diyen mi? Okuyun namazıyız. Nemez kıyın. Namazı yatlanan diyen narsalar barı, 5'te anekdot ki doğru kemiydi, yazı bugi. Diyorlar, elhamdülillah, inna ta'ana kulhu Allah'a, attahiyat kunu dua. Bu oldu, tügeldi namaz şu buna. Şunu bilmeyeli gereği bu sen. Ben o telefonda funksiyasından namazı uğrayan iş asan. Nerede oynayıştan cenaze namazı uğrayan iş asan. Nerede oynayıştı bilemez, lakin cenazanı bilmeyeli. Bari kulak kalkıp turuşta nasıl içti beni bilmeyemiz. Üyet ki bu Müslüman ki, üyet. Yani tasavvufun bir de din egesi çok onu işte bilmese. Küle de hemmez. Kana kazan sen bu değil. Malge sığınan diye adam. Bari malge sığın işte bilmesin. Küle de hemmez. Bu halen ki doğru yol da bilir. Ha, biz Müslüman doğru yolda biz de türüp. Allah'ımız ki sığın iş bugün. Namazı bilmesek. Bir biraderimiz ölse o şengi cenaze bari cenaze okuştu bilmesek. Tasavvufun bana.
bolamiz qiziqib bizdan xudo haqida so'radi, Alloh haqida. Mana shu yerda o'tirganlar, o'z xayolingizda o'g'lingiz yo qizingiz Alloh haqida sizdan so'rayapti. Informatsiya bormi? Yo'q, nol informatsiya. Telefon, mashina, ustuvosh, uy qurish, telefonni markalari, mashinani markalari haqida o'xo, yorvoramiz gaplarni. Bu 5-3 sekundda 100 ga chiqar ekan, bu 8 sekundda chiqar ekan, buni rasxoti oz ekan, buni rasxoti ko'p ekan. Payg'ambar kimsa turaveramiz devorga o'xshab, qo'pol qilayotganda. Mana o'zingiz telefoningizni oling, sekunda berdi yoqing. Alloh haqida gapiring mana bugun shu yerdan uyga borib. 40 sekund gapira olamiz. 40 sekund gapira olmaysiz. Bu achiq haqiqat bu. Payg'ambar haqida nimani bilamiz? Bolamiz, dadajon, Xudo qatta desa nima deb javob berasiz? Qanaqa u Xudo desa qattan bilib, bolacha berishi mumkin shu savolni. Bo'lishi mumkin, mana bitta dada o'tiribdi, menga kelib aytyapti shu dadasi. Men to'g'ri muzlab qoldim deydi. Bitta qizim kelib, ikkita qizi bor ekan, ikkovi qizchasi, bittasi 4 yosh, bittasi 6 yosh, bir-biri bilan tortishib qolgan, bittasi yer katta desa, bittasi Xudo katta degan. Ketdi dadajondan so'raymiz degan, o'tiravdim deydi. Kelib qizim so'radiki, dadajon yer kattami, Xudo kattami deb so'rayapti deydi. Tamom bo'ldim deydi. Og'zimdan bitta harf chiqmay qoldi deyapti. Hozir vaqtim yo'q, hali tushuntirib beraman dedim, siz oldingizga keldim deyapti. Nima deydi qizlarimga deyapti. Shaxsan mani 4 yoshligida qizcham menga savol bergan. 4 yo 3 yosh yo 4 yosh edi. Jannatda hamma yo'q bormi? Dedi, ha, hamma yo'q bor. Pista ham bor, hamma yo'q bor dedim. Desam, hop, chaqib pochog'ini qatashaymiz deyapti. Chunki jannatda hojatxona yo'q-da. Jannatda musor chiqmaydi. Inson hali chiqarmaydi. Yilgan narsalar mushk hidi bilan isparenia bo'lib chiqadi insonda. Ha, endi jannat bor, do'zax bor, o'lgandan keyin tirilish bor. Allah, Peygamber, Kur'an, nima bu Kur'an? Töyde okuyduyan narsa mı bu Kur'an? Nasıl bilen menge töy okusin, hakika okusin, marasın okusin, okuysan da pişirgen de öyleysin. Kur'an bizge Huda-i Ta'ala'nın gapi o. Huda bizge gapirgen, bizge manunu kıl, manunu kıma, manunu kısin cennetge kiresen, manunu kısin dozaka kiresen de Huda bizge Kur'an'da şu informasyonu vergen. Ha, Xudo qil deganda qilmasak, Xudo qilma degan masalan nasha chekish mumkin emas. Aroq ichish mumkin emas. G'ibat mumkin emas, zino mumkin emas, qumor mumkin emas, o'zini o'z birovlardan katta olish, kibr, boshqalarni mensimaslik mumkin emas. Ota-onani xafa qilish mumkin emas. Xotinni xo'rlash, xorlash mumkin emas. Ha, shu mumkin emas ishlarni qilayotgan biz o'ylamaylik, bu masala shunday qoladi deb. Qiyomat kunini ruslar sud kuni deydi. Ruschani biladiganlar bilasizlar, bo'lmasa rusdan so'rangda qiyomatni nima deydi deganda sud kuni deydi. Sud qilinamiz. Razbor qilinamiz, tergov qilinamiz. Yemay kirib o'lgan bola ham balog'atga yetgan borki, savol-javob qilinadi. 40 ga kirib, masalan, pichoqga o'ldi bitta bola deylik. Xo'p, necha yoshda balog'atga yetgansan? 12 yoshdami, 13 yoshdami, 14 yoshdami yoki 15 yoshdami? Eng oxiri 15 yosh hisoblanadi. Agar alomati erta bilinsa, o'sha yoshdan balog'at yoshi hisoblanadi. Eng oxirini olaylik, 40 yoshga kirgan bola 15 yoshda balog'atga yetgan, 25 yil balog'at yoshida yashagan. Endi gapir, 25 yil nima qilgansan? Nimaga qaragansan? Nima eshitgansan? Nima gapirgansan? Nima ushagansan? Oyog'ing bilan fohishani uyiga borganmisan? Xolini ko'rgani borganmisan? Oyog'ing bilan birovni basharasiga tepganmisan yo ishga borganmisan? Yo aroq do'konga borganmisan? Shuna savol javob bo'ladi. Xudo tilni tayiga nostashagin deb bermagan tilni. Bizga gapirish funksiyasini Xudo birovlarga so'kingin deb bermagan. Chunki onaning qornida gapirish funksiyasi berilmagan bolalar bor. Soqov tug'iladi. Ko'rish funksiyasi berilmaganlar bor, ko'r tug'iladi. Eshitish berilmaganlar bor, kar tug'iladi. Harakat berilmaganlar bor, shal tug'iladi. Nima bo'ladi keyin? Ularni qiyomatda hamma havas qiladi. Ko'zidan so'ralmaydi. Ko'z haqida savol bo'lmaydi, chunki u ko'r bo'lgan. Quloq eshitmagan, unda unga qiyomat kunida
quloq haqida savol bo'lmaydi. Shal odamga qo'l haqida, oyoq haqida savol bo'ladi. U shal odam nima ushaladi? U qo'li ishlamasa, oyog'i ishlamasa. Bu nima degani? Siz va men shu yerda o'tirganlar kar, ko'r, soqov yo jinni yo shalbasmizmi? Yo'q. Ana endi so'ralamiz. Kallingni ishlatib birovni aldaganmisan yo kallingni ishlatib halol mehnat qilganmisan? Chunki o'g'irlikka ham kallani ishlatish kerak-ku. To'poy odam o'g'irlik qila olmaydi-ku. Plan qilish kerak u. Qumorboz ham qanaqa qilsam buni yutaman deb kalla ishlatish kerak. Hunarmandni yangilik chiqarish uchun kallani ishlatish kerak. Alloh kallani ko'tarib yurgani bermagan, ishlatgani bergan. Faqat kimga qanaqa? Masalan, shuna ximiklar bor, mana baklashkani ixtiro qilishdi, ishlayapti bizga. A geroinni ham ximiklar chiqargan bag'iga olsangiz. Hozirgi psixotrop tabletkalarni ham ximiklar chiqaradi. Kimga qanaqada? Xullas mana zavod pichoqni chiqaraveradi, kimdir odam o'ldiradi. Mana po'g'irlar ishlatib bizga ovqat qilib beryapti. Kimga qanaqa? Foydalanishingizga qarab. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalom o'lishdan oldin tavbalayni qilib olinglar deganlar. Bu nima degani? Bizni yomon ishdan o'lim to'smasin akalar, tavba to'ssin. Etti o'ti indinga pul qolmasdan qumorni to'xtatsak, u tavbaga o'tmaydi. Mana hozir mani pulim bor, kallam ishlaydi, internetda ham, kartada ham, oshiqda ham, chakaporda ham qumor o'ynay olamanmi? It urishtirib ham qumor o'ynay olamanmi? 20 ming dollarga zo'r it beradi. G'ajib oradigan itni beradi. Urishtirib men ham pul topib yurishni juda yaxshi bilaman. Haromdan ko'p pul tez keladi. Agar bitta oddiy bitta xorozingiz yutsa 10 ming, 20 ming dollar yutasiz. Agar yaxshiroq kattaroq qumorda bitta yutsa 100 ming, 200 ming, 500 ming dollar yutadi. U ketaveradi haqiqatan. O'g'ri odam bittasini sabedi minib ketib bor 200 dollarga sotsa nima? Bitta odam bir oyda oyladigan oyligini u 5 minutda topib qo'yadi. Nasha ekib sotgan odam juda tez boy bo'ladi. Tim bo'li hozir nasha qimmat bo'lib ketgan. Nimaga siz oldin bilasiz, sir paytda ekilaverardi, bemalol oladi. Ne oldiga Makka ekib qo'ysiz bo'ldiydi. Orqasiga bemalol nasha ekilaverardi sir paytda. Ha to'ylarda oldiga qo'yib ketardi nashani. Shu darajada ko'p bo'lgan, arzon bo'lgan. Endi hozir ekib bo'lmayapti, vertolyot, uchastkovoy zo'r ishlayapti o'rgin. Hamma nasha ekkanlar ilohim ushalib qolsin. Hammasi ushalsin. Yo qurib qolsin nashasi ko'k nori. Nasha purishlar hammasi ushalsin, qamalsin, jazosini olsin. Nimaga omin demayapsiz? Deyla omin. Ushalsin hammasi. Chunki biz yosh avlodni u zaharlayapti bular. Rost xudodan qo'rqmagandan keyin nima desa endi? Nima desa endi bunga? Shuning uchun azizlar, bir joyda bir narsani o'qisak yo eshitsak yo bilsak, prosta tak eshitib ketavermanglar. Mana eshitdinglar ayniqsa yoshlar. Yoshlar deganim sababi qariganingizdan keyin gunoh qilmaysiz bas, gunoh qila olmay qolasiz. 85 ga kirgan odam qatta o'g'irlik qiladi. Qatta stoyka chiqarib urishadi u. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Nashani urg'un teringizda zireni yo'g'un teralmaydi. Ko'z olmaydi. Sökünediyse şu notalar tökülüp gidiyordu. Yani sökünediğin kattalar hem var o. Hani iki ayağını gör tartı on almadı dediğin hem var leken. Var ona kıyım. Çünkü bana hazır biz mesela barın yani 55'ten pas edesek hemme günah kılalımızda. Hazır ben mesela hemme günah kılalıma. Hemmesini kılalıma. Lekin şunu kolumuzdan kep durup kımasızlığımız şu ibadet şu. İbadet fakat namaz okuş, jumaga borish emas, aroq ichmaslik ibodat, nasha chekmaslik ibodat, zino qilmaslik ibodat, so'kinmaslik ibodat, g'ibat qilmaslik ibodat. Shuni qilmasangiz sizga ibodat yoziladi Xudo xolasa. Xo'p, boling qandoq bo'lishni xohlasang, o'zing shundoq bo'lgin deydi. Bolingiz, o'g'lingiz aroq ichishni xohlamayapsizmi? O'zimiz ichmaylik. Nevaram nos chekmasin desak, biz o'zimiz chekmaylik. Qizim uyatlik bo'lsin desek, xotinimiz uyatlik bo'lsin. Xotinimiz uyatlik bo'lsa, qizimiz uyatlik qiz bo'ladi. Biz vijdonlik bo'lsak, bolalar vijdonlik bo'ladi. Biz toza odam bo'lsak, bolalar ham toza odam bo'ladi.